qanday joylarni piyodalar o'tish joylari deb hisoblaysiz? Endi ukajonim, menga qarang. Piyodalarga o'zi yo'lning o'rtasida nima bor, a? Yo ko'chaning o'rtasi kesib nima qiladi? O'tmasin ular. Ko'prikdan aylanib o'tsin. Umuman joy yo'q ularga. Piyodalar o'tish belgisi bor joylarda, o'sha belgi bor joyda piyodalar o'tish yo'lagi deb bilaman. Zebra chizig'i bor bo'lgan joylarni piyodalar o'tish joyi deb hisoblayman va chorrahalarda piyodalar uchun maxsus svetoforlar o'rnatilgan o'sha joylarni hisoblayman. Asosan zinalar yo'l belgilari bor joydan, zebralar bu joydan. Shu peshxot asosiy odam gavjum joylar. Peshxot. Demak, yo'l belgisi bor. Ha, yo'l belgisi. Yo'l chiziqlari bor joyda. Bor joy. Chorrahalarda piyodalar yo'lkasi, o'zimizni xalq tilida aytganda zebra yo'lda o'tish bu. Endi ba'zilar bor, to'r kelgan joydan yugurib o'tadi, unga misol uchun rullagan odam javobgar bo'lib qoladi. Piyodalarimizdan iltimos qilamiz, to'r kelgan joydan yo'l kesib o'tishi bo'lmasin, chunki uni izidan ko'pchilik jabr qilmaydi. Mayli o'tib ketadi, lekin orqadagi mashina kelib bir-birini urib, jabr ko'radi-da ikkita mashina. Demak, asosan quyidagi joylar piyodalar o'tish joylari deb tushuniladi. 5161 va 5162 yo'l belgilari o'rnatilgan hamda 1141, 1142 yo'l chiziqlari chizilgan piyodalar o'tish joylari. Avtomat va qo'l bilan boshqariluvchi piyodalar svetoforlari o'rnatilgan joylar. Maxsus piyodalar yer osti va yer usti o'tish joylari. Davlat standart talablariga ko'ra piyodalar o'tish joylarini belgilovchi yo'l chiziqlari oq, sariq yoki oq qora rangda bo'lishi belgilangan. Hozirda jahon tajribalaridan kelib chiqqan holda harakat ishtirokchilarining hushyorligini oshirish, transport vositalari haydovchilarini oldinda piyodalar o'tish joyi mavjudligidan ogohlantirish maqsadida oq, qizil yoki sariq, qizil rangdagi piyodalar o'tish yo'lakchalaridan ham foydalanilmoqda. Shu o'rinda